Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan bugun ko'rib chiqadigan mavzumiz streptokokklar guruhini alfa gemoliz qiluvchi bakteriya guruhlari hisoblanadi. Biz sizlar bilan boshlagan edik, stafilokokklarni gaplashdik, streptokokklarni beta guruhini gaplashdik. Bugun esa gaplashadiganimiz alfa gemoliz qilish xususiyatiga ega bo'lgan streptokokk guruhlarini gaplashadigan bo'lamiz. Xo'p, streptokokk o'zi nima edi? Ular zanjirsimon shaklda joylashgan bakteriya guruhlari edi. Endi alfa gemolizga to'xtaladigan bo'lsak, o'zi qonni ivitish xossasi bu alfa, beta hamda gamma turlarga bo'linar edi. O'shalardan alfa gemoliz qonni qisman parchalab, qisman gemoliz qilar edi. Parchalanish natijasida yashil jigarrang tusdagi o'sha parchalangan joyni hududini ko'rishimiz mumkin. Endi bu alfa gemoliz qiluvchi bakteriya guruhlari o'z navbatida ikkita guruhga bo'lar ekanmiz. Viridans guruh streptokokklar hamda streptococcus pneumoniae. Bu ikkalasi nimaga ko'ra ikkita guruhga bo'linyapti? Keling, ko'ramiz. Dastlab optoxin antibiotikiga sezgir yoki sezgir emasligiga ko'ra. Optoxinga sezgir bo'lsa, ya'ni optoxin muhitiga tushganda parchalanib ketadigan bo'lsa, bu pnevmoniya guruhi hisoblanadi. Ya'ni pnevmoniya. Agar optoxinga rezistent bo'ladigan bo'lsa, ya'ni unga chidamli bo'ladigan bo'lsa, ko'ryapmiz, viridans guruh streptokokklar bunga misol bo'ladi. Xo'p, keyingisi o't kislotali muhitlarda erishi yoki erimasligi, qisqacha yashab qolishi yoki yashab qolmasligiga ko'ra desak ham bo'ladi. Ya'ni o't kislotali muhitlarda agar bakteriyamiz yashab qoladigan bo'lsa, bu viridans guruh streptokokklar. Agar o't kislotali muhitlarda parchalanib ketadigan bo'lsa, bu streptokokk pnevmoniya ekan. Xo'p, hozir gaplashadiganimiz, demak, streptokokk pnevmoniyadan boshlaymiz. Streptokokk pnevmoniya bir yerda ko'rishimiz mumkin. Uni, demak, virulent faktorlari tafovut qilinadi. Virulent faktor o'zi nima? Virulent faktor o'zini, ya'ni bakteriyani himoya qilish qismlari xususiyatlari edi. Virulent faktorlardan birinchisi bu kapsula hisoblanar ekan. Bu yerda shaklini ko'radigan bo'lsak, diplokok shaklda, ya'ni ikkitalik bo'lib joylashadi. Bu, demak, bakteriyalar diplokok shaklli bakteriyalar ekan. Diplokok. Xo'p, bu demak, tashqi qavatdan kapsulasi bilan o'ralgan. Bu kapsula nima edi? Kapsula organizmdagi, ya'ni fagotsitozga qarshi turib beruvchi jarayon edi. Agar kapsulali bakteriyalarga qarshi kurashuvchi organizmdagi eng yaxshi organ bu taloq hisoblanardi. Taloq yo'q bemorlarda, asplenik bemorlarda, xullas taloq olib tashlangan bemorlarda mana shu kapsulali bakteriyalarga chalinish ehtimoli bir necha barobar oshib ketadi. O'shaning hisobiga biz kapsulali bakteriyalarga qarshi kurashish uchun vaksinatsiya o'tkazamiz. Asosan qachon o'tkazarkanmiz, demak, asplenik holatlarda taloq funksiyasi pasaygan yoki olib tashlangan holatlarda biz kapsulali bakteriyalarga qarshi, demak, vaksinatsiya o'tkazamiz. Xo'p, virulent faktorlardan ikkinchisi immunoglobulin A proteazi. Immunoglobulin A proteazi haqida gaplashadigan bo'lsak, bu immunoglobulin A proteazi organizmdagi immunoglobulin A larni parchalab yuborish xususiyatiga ega bo'lgan ferment edi. Immunoglobulin A proteazi bu, demak, diplokok shaklidagi streptokokk pnevmoniyalardan ajraladi. Ajralishi natijasida, demak, ajralib organizmdagi immunoglobulin A larni parchalab yuborish vazifasini bajaradi. Bu yerda immunoglobulin A ning tuzilishini ko'rishimiz mumkin. Keling, uni tuzilishi bilan qisqacha ko'rishib, tanishib chiqamiz. Immunoglobulin A o'zi, ko'ryapmiz, dimer shaklida. Dimer, ya'ni ikkitalik. Bu immunoglobulin A'ni ko'rishimiz mumkin. Unda og'ir hamda yengil zanjirlar bor. Xo'p. Dastlab bu yerda ko'ryapmiz, yengil zanjirlar. Yengil zanjir. Xo'p, endi og'ir zanjir esa bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'lgan qismlar. Mana bu qism, demak, og'ir zanjir hisoblanadi. Og'ir hamda yengil zanjir barcha immunoglobulinlar tuzilishida bor. O'z immunoglobulinlarning 5 ta turi mavjud edi. O'shalardan bittasi, demak, immunoglobulin A. Immunoglobulinlarni, demak, A, D, E, M hamda G turlari bor. Immunoglobulin A o'shandan dimer shakli. Endi bu o'rtasidagi qism joining chain, ya'ni bog'lovchi zanjir hisoblanadi. Nimani bog'laydi? Demak, bog'lovchi zanjir ikkita, demak, dimerni bog'lab turuvchi qismi hisoblanadi. Bu yerda ham maxsus proteinlarni ko'rishimiz mumkin.
Hop, virulent faktorlari kapsula hamda immunoglobulin A proteazasi edi. Endi bu kapsulali bo'lgan bakteriyalarga qarshi aytdik, biz vaksinatsiya o'tkazamiz. Vaksinatsiya nima maqsadda o'tkazildi? Demak, asosan taloq funksiyasi pasayganda yoki olib tashlanganda unga qayta-qayta chalinish ehtimoli oshib ketadi. O'shaning hisobiga biz vaksinatsiya o'tkazar ekanmiz. Vaksinalar asosan ikkita turda bo'ladi. Hop, birinchi turi qanday? O'zi nimaga ko'ra ikkita turga bo'linyapti? Keling yozadigan bo'lsak, xotira hosil qilishiga ko'ra. Hop, vaksinalarning birinchi turi uzoq muddatli xotira hosil qiladi. Uzoq muddatli xotira nima uchun kerak? Biz uzoq muddatli xotira bilan vaksinatsiya o'tkazishimiz asosan bolalarda. Xo'p, bolalar, yosh, ular hayoti davomida bu kasallikka ko'proq chalinadi. Chalinish ehtimoli bor. O'shaning hisobiga vaksinatsiyani biz uzoq muddat hosil qiladigan vaksinadan foydalanamiz. Bu uzoq muddatli xotira hosil qiluvchi vaksinalar PCV13, PCV15 hamda PCV20 ni misol qilib aytishimiz mumkin. Ya'ni protein conjugated vaccine. Protein bog'lagan vaksina. Protein bog'lansa nima ish bo'ladi? Agar biz, demak, mana bu vaksinada bo'ladigan bo'lsa, vaksina organizmga tushgandan so'ng, ya'ni protein bog'langan vaksina organizmga tushgandan so'ng, xo'p, maxsus, demak, vaksina antigenlarini bizdagi T hujayralarga, demak, prezentatsiya qilib beradi. T hujayralar demak, vaksina prezentatsiya qilingandan so'ng, bu T hujayralar bizdagi B hujayralarga, demak, signal, stimul beradi. B hujayralardan esa o'kin plazmatik hujayralarga, xullas, immunoglobulin G'lar ishlab chiqariladi. Agar qaysidir bir bakteriyaga yoki o'sha patogenga qarshi immunoglobulin G ishlab chiqariladigan bo'lsa, bu immunoglobulin G uzoq vaqtgacha saqlanib qolib, keyingi marotaba o'sha turdagi kasallik qo'zg'aganda qarshi kurashchi ancha osonlashadi, yengillashadi. Xo'p, uzoq muddatli, demak, xotira hosil qilish mana shu mexanizmda kechadi. Endi ikkinchi turi xotira hosil qilmaydi. Xotira xullas hosil qilmaydi. PPSV23. Xo'p, pneumococcal polysaccharide vaksin 23. Bunda asosan biz qariyalarda qo'llashimiz mumkin. Demak, qariyalarda nima uchun qo'llaymiz? Bunda protein bog'lanmagan bo'ladi. Xotira hosil qilish shart emas. Ya'ni bunda faqat organizmdagi bu jarayonlarga emas, faqatgina immunoglobulin M larni sintezini oshirishga qaratilgan mexanizm bilan ishlaydi. Xo'p, demak, vaksina o'tkazishdan asosiy maqsad u uzoq yoki qisqa muddatli xotira hosil qilib bolalar yoki qariyalarda yoki, demak, aytdik, taloq olib tashlangan bemorlarda, taloq funksiyasi pasaygan bemorlarda vaksinatsiyani o'tkazishimiz mumkin ekan. Endi bu pnevmoniyani davolashimiz uchun asosan antibakterial terapiya o'tkaziladi. Sefalosporin, makrolid yoki ceftriaksonlar bilan davolashimiz mumkin. Keling, endi bularni keltirib chiqaruvchi kasalliklari bilan batafsil tanishib chiqaylik. Birinchisi meningit. Pnevmoniya natijasida kelib chiqadigan dastlabki kasallik bu yerda meningit. O'zi sabab bo'ladigan kasalliklarni aytishimiz mumkin. Mops pnevmoniyasi bilan eslab qolsak bo'ladi. Mops. Bu mops pnevmoniyasi, ya'ni inglizchada supurgi degan ma'noni anglatadi. O'shalardan birinchisi meningit, keyingisi otitis media, ya'ni o'rta quloq yallig'lanishi, keyingisi pnevmoniya va oxirgisi sinusitlar hisoblanadi. Xo'p, meningitni, demak, pnevmoniya tomonidan ham qo'zg'atiladi. Bu boshqa turdagi bakteriyalar tomonidan ham qo'zg'atilishi mumkin. Keling, bu jarayonda dastlabki meningitda qanday simptomlar yuzaga keladi? Bu yerda ko'rishimiz mumkin bosh hamda orqa miya. Meningit nima edi? Bosh hamda orqa miya pardalarini zararlanish jarayoni, yallig'lanish jarayoni. Bu yerda bosh miya pardalarini ko'rishimiz mumkin. Qismlarini ko'rishimiz mumkin. Dastlab bizda eng yuqori qavatda teri qavatini ko'rishimiz mumkin. Soch tuklar ildizlari joylashgan. Undan so'ng aponevroz qavati. Undan so'ng periost. Periost nima edi? Ya'ni suyak usti parda. Va suyak qavatini ko'rishimiz mumkin. Suyak qavatidan so'ng
bizdagi mana bu 3ta tuzilma. Eng tashqi dora mater, keyin arachnoidal qavat, ya'ni to'rsimon va ichki piamaterni ko'rishimiz mumkin. Mana shu uchalasini birgalikda zararlanishi meningit hisoblanadi. Xo'p. Bundan tashqari bu yerda venos sinuslar ham tasvirlangan. Xo'p. Endi meningitning simptomlari belgilari nimadan iborat? Meningit agar organizmda kuzatiladigan bo'lsa, eng asosiy belgilaridan biri bu yerda isitma hisoblanadi. Isitma, undan so'ng kuchli bosh og'riq. Kuchli bosh og'riq demak, qavatlarni asosan zararlanish hisobiga. Qusish bo'lishi mumkin, yoki bo'yinni qotib qolishi bo'lishi mumkin, yoki fotofobiya, ya'ni yorug'likdan qo'rqish bo'lishi mumkin. Bularning kelib chiqishi asosan mana shu markazlar zararlanish hisobiga, ya'ni qavatlar zararlanib yallig'lanish hisobiga kelib chiqadi. Endi sizlar bilan gaplashadiganimiz otitis media haqida bo'ladi. O'rta quloqning yallig'lanishi, ya'ni otitis media. Bu qanday kasallik? Xo'p, otitis mediaga asosiy sabab bu ham, demak, streptokok pnevmoniya keltirib chiqaruvchi kasalliklardan biri hisoblanadi. Asosan bu nafas yo'llariga tushib, o'z faoliyatini olib boradi. O'shandan biri, ya'ni tomoq sohasiga, halqum sohasiga tushishi natijasida u bilamiz, o'rta quloq hamda halqum sohasini bir-biriga yevstaxinai bilan bog'lanib turardi. O'sha yevstaxinai dan kelishi natijasida o'rta quloqda turli yallig'lanish jarayonlariga sabab bo'lib qoladi. Keling, bu yerda o'zi eshitish apparatini quloqlarni o'rta ichki tashqi quloqlar haqida qisqacha takrorlab tanishib chiqamiz. Xo'p, bu yerda ko'rishingiz mumkin, o'zi eshitish yo'li, ya'ni eshitish uchga bo'linardi. Xo'p. Birinchisi nog'ora pardagacha bo'lgan qism tashqi quloq hisoblanadi. Xo'p. Bu yerga demak quloq suprasini, quloqlarni eshituv yo'lini hamda nog'ora pardagacha bo'lgan qismni tashqi quloq deb atar ekamiz. Nog'ora pardadan to ovalsimon teshikkacha, ya'ni bu yerda o'rta quloq joylashgan bo'ladi. Keyingi qism demak o'rta quloq hisoblanar ekan. O'rta quloq. Bu yerda nimalar joylashgan? Bu yerda o'sha quloqni, o'rta quloqni suyakchalari, bolg'acha, sandongcha hamda uzangicha, ya'ni ovozni nog'ora parda qabul qilib oladi, signalni o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Bolg'acha, sandon hamda uzangi. Mana shu qism, demak, o'rta quloq hisoblanadi. Xo'p, bu o'rta quloq bizda bunga hozir e'tibor bermaymiz. Yevstaxinai yordamida halqum qismi bilan bog'langan bo'ladi. Halqum bilan. Xo'p. Keyingisi ichki quloq. Ichki quloqda vestibulyar apparat joylashgan. Ya'ni ichki quloqda chig'anoq, vestibulyar chig'anoq joylashgan. Bunda demak otolitlar muvozanat markazi ham shu yerda joylashgan bo'ladi. Bu yerda oval teshik orqali o'rta hamda ichki quloq bir-biri bilan bog'lanib turishini ko'rishimiz mumkin. Bu yerdan demak signal nerv orqali markazga yuboriladi. Bu qaysi nerv edi? Bu nerv bizdagi 8-inchi kranial nerv hisoblanadi. Xo'p, ya'ni vestibulokoxliar nerv. Vestibulokoxliar nerv, demak, 8-inchi kranial nerv hisoblanib, eshitish markaziga signalni yetkazib beradi. Demak, bu qism ichki quloq ekan. Ichki quloq. Xo'p, demak, eshitish tizimini qisqacha eslab oldik. Endi bizdagi asosiy kasallikka qaytamiz. Otitis media, ya'ni o'rta quloqdan yallig'lanishi. Bu yerda o'rta quloqda turli eksudatlar, turli suyuqliklar to'planishi mumkin. Turli yallig'lanish jarayonlari natijasida yallig'lanish suyuqliklarining to'planishini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda suyuqlik to'planishi natijasida turli suyaklarga ta'sir qilib qo'yishi mumkin, nog'ora pardani zararlab qo'yishi mumkin, hattoki suyaklarni ham yemirib qo'yishi mumkin. Bundan tashqari, keyinchalik suyaklar yemirilishi natijasida meningitga ham sabab bo'lib qoladi. Xo'p, bu o'rta quloq yallig'lanishini otitis mediani asosiy demak belgilari nimalardan iborat? Bizda demak isitma, quloq sohasida og'riq, ovqatlanishni kamayishi, demak o'sha og'riq bo'lyapti, og'riq natijasida to'g'ridan to'g'ri demak ovqatlanish kamayishiga sabab bo'lishi mumkin. Endi bolalarda tez-tez
uçurup duruyor. Kesinlikle hesaplanadı. Bolalarda tez-tez uçurup duradı. Yani bolalarda bu kesinlikle bilen kesinlikle genliğini kandaya anıqlaşmanız mümkün. Bunlarda kulağını tez-tez uçuraşı, kub uçuraşı, yığılaşı, bunun uykusunu çelkeşi, uykusunu kemeyiş olukları. Demek bolalarda otis ismi, yani orta kulağ yalıqlanışından, zararlanışından sebep bolib beradi. Bundan tashqari quloqdan turli suyuqliklar kelishi ham mumkin. Sabr, samolashimi. Bitta o'tiramiz. Olamiz. Shunamiz, bosim. Ketdik. Masalan, qo'ysang, qo'ysang. Davlat. Assalom. Bismillah. Xo'p. Endigi navbatda sizlar bilan gaplashadiganimiz pnevmoniyani keltirib chiqaruvchi kasalliklarning uchinchisi, ya'ni pnevmoniya haqida, kasalligi haqida batafsil ko'rib chiqamiz. Xo'p, pnevmoniya kelib chiqsa, demak, yuqish yo'lidan boshlaymiz. Dastlab uni yuqish yo'li ikki xil yo'l bilan bo'lishi mumkin. Nafas olish orqali, nafas yo'llarimiz orqali tushishi mumkin o'pkalarga. Ikkinchisi aspiratsion yo'li orqali. Aspiratsion yo'li orqali turli ovqat luqmalari orqali, turli suyuqliklar orqali, xullas nafas yo'liga o'tib ketgan turli narsalar orqali o'tishi mumkin. Xo'p, organizmga tushdi, demak, o'pkalarga borgandan so'ng organizmda, ya'ni turli o'sha tushgan diplokokklarga, ya'ni pnevmoniya qo'zg'atuvchilariga, streptokokklarga qarshi javob reaksiyalari boshlanadi. Bu javob reaksiyalari boshlanishi mumkin. Asosan 4 xil yo'l bilan javob reaksiyalari boradi. Xo'p, birinchisi qanday? Birinchisi nafas yo'llarimizdagi epiteliy qavatdagi kiprikli epiteliy kiprikchalar hisobiga bo'ladi. Xo'p, demak, kiprikchalar hisobiga birinchi kiprikchalar birinchi javob reaksiyasi qarshi kurashish kechadi. Qanday? Ya'ni tushgan, demak, bakteriyalarni kiprikchalar yordamida yuqoriga ko'tarib tashlashni bajaradi hamda tutib qolish vazifasini ham bajaradi. Endi bu birinchisi qarshi kurashish edi. Ikkinchisi bizda yo'tal refleksi. Yo'tal refleksi qanday kelib chiqadi? Keling o'rganamiz. Xo'p, yo'tal refleksi o'zi o'pka hamda bronxlar nervus vagus tomonidan innervatsiya oladi. Nervus vagus, ya'ni kranial 10-chi nerv yoki aytishimiz mumkin adashgan nerv. Xo'p, adashgan nerv. Nervus vagus tomonidan innervatsiya oladi. Bu nerv ta'sirlanishi natijasida vagusdan miyachaga nafas markaziga stimul boradi. Stimul borgandan so'ng bu nafas markazidan yuqori nafas markaziga oliy nerv oliy nafas markaziga, demak, ta'sir bordi. U yerda analiz sintez javobi bo'ldi, analiz sintez bo'ldi hamda qayta ta'sir keldi. Kelgandan so'ng miyachada dan effektor a'zolarga, ishchi a'zolarga, demak, ta'sir stimul ketayapti. Qaysi nerv orqali ketayapti? Nervus phrenicus bo'lishi mumkin, ya'ni diafragma nervi yoki nervus intercostalis, qovurg'alar aro nervlar orqali effektor a'zolar, ya'ni o'z sohadagi diafragma mushaklari, qovurg'alar aro mushaklarga stimul boryapti. Effektor a'zo, demak, ta'sirlangandan so'ng bizda yo'tal kelib chiqyapti. Ya'ni diafragma mushaklari qisqaryapti, ichki qovurg'alar aro mushaklar qisqaryapti, turli nafas mushaklari ta'sirida yo'tal kelib chiqyapti. Bu, demak, ikkinchisi edi. Uchinchisi bizdagi, bu yerda alveolani ko'rishimiz mumkin. Demak, alveola, alveolarni ichida hamda bizda shilliq qavatlarda o'zi immunoglobulin A'lar bor edi. Uchinchisi bizdagi immunoglobulin A. Bu haqida batafsil o'tgan darslarimizda gaplashganmiz, keyin to'xtalganmiz. Immunoglobulinlarga berilgan faktorlardan biri edi bu ham. Demak, immunoglobulinlar A ta'sirida bu ham qarshi kurashish reaksiyasi bo'ladi. 4-chi qarshi kurashish reaksiyasi bizdagi makrofaglar. Makrofag. Bu makrofag nima ish qiladi? Demak, makrofaglar bizdagi immun hujayralari edi, immun hujayralari. Diplokok tushgandan so'ng bu yerda bakteriya, ya'ni diplokok shaklidagi streptokok pnevmoniya bakteriyasi makrofaglar tomonidan moddalar ajratiladi. Qanday moddalar? Birinchisi interleukin 1 hamda tumor nekrotik faktor alfa. O'sma nekroz omili hamda interleukin 1. Yana ajralishi mumkin bizda interleukin 8. Ya'ni quyidagi sitokinlarni makrofaglar tomonidan ajralishini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bu ikkalasi nima ish qiladi? Interleukin 1 hamda tumor nekrotik faktor alfa, ya'ni o'sma nekroz omili bizdagi gipotalamus sohasiga borib o'z ta'sirini ko'rsatadi, organizmdagi tana haroratining oshishiga sabab bo'ladi. Tana haroratining oshishidan maqsad tana temperaturasini ko'tarish hamda yuqori temperaturada bu bakteriyalarni o'ldirishga qaratilgan.
Hop, endi interleukin 8. Interleukin 8 bizde hemotaksis vazifasini bajaradi. Hemotaksis. Hemotaksis o'zi nima edi? Hemotaksis, bu yerda interleukinni biz aniqlab beruvchi misol uchun bayroqcha shaklida mayoq deb atasak ham bo'ladi. Ya'ni mana shu sohada, mana shu sohaga boshqa immun hujayralarni kuchliroq jalb qilish vazifasini bajarib beradi. Xo'p, bundan tashqari interleukin 8 lar ta'sirida, ajratilgan sitokinlar ta'sirida bizdagi semiz hujayralar ham aktivlanadi. Bu ham immun hujayralari, semiz hujayralar. Semiz hujayralar o'zidan nima ajratadi? Bu semiz hujayralar bizga ma'lum edi, o'zidan gistaminlar ajratardi. Ajralgan gistaminni vazifasi bizda bu yerda qon tomirlarini ko'rishimiz mumkin, ya'ni kapillarlar, alveolar hamda alveollarni yonidagi kapillarlar. Bu yerdagi o'tkazuvchanlikni oshiradi. O'tkazuvchanlikni oshirish natijasida qon tomirini kengaytirish vazifasini ham bajaradi. Xo'p, o'tkazuvchanlik oshishdi. Oshish natijasida bu yerga, demak, suyuqliklar chiqishini ko'rishimiz mumkin. Xo'p. Yaxshi. Endi diplokok o'zidan bizda endotoksin ham ajratadi. Endotoksin. Endotoksinning vazifasi nima? Endotoksin dastlab bizdagi, demak, alveolalarni, membranalarni, fosfolipidlarni zararlab qo'yishi mumkin. Bu alveollarni fosfolipidlar zararlanishi natijasida fosfolipidlar o'zi ikkita yo'l bilan parchalanib ketardi. Lipoksigenaza hamda siklooksigenaza yo'llari orqali. Bizda lipoksigenaza yo'llari orqali hosil bo'lishi mumkin leukotrienlar C4, D4 hamda E4. Leukotrien C4, D4, E4 hamda leukotrien B4. Ahamiyatlisi leukotrien B4. Buni ahamiyati nima? Bu ham xuddi interleukin 8 singari bizda hemotaksis vazifasini bajaradi. Bu sohaga kuchliroq immun hujayralari kelishini ta'minlab beradi. Membrana parchalangandan so'ng bizda suyuqliklar bilan birgalikda bu yerga turli immun hujayralari kelishi mumkin. Neytrofillar bo'lishi mumkin, boshqa bir makrofaglar bo'lishi mumkin. Turli immun hujayralari ko'proq keladi. Hamda bu yerga ko'proq miqdorda suyuqlik o'tishiga sabab bo'ladi. Hamda alveolalarimiz suyuqlik bilan to'la boshlaydi. Xo'p, bu yerdan ajratilayotgan endotoksin ta'sirini ko'rdik, demak, membranani parchaladi. Lipoksigenaza yo'li bo'yicha hosil bo'layotgan moddalar asosan leukotrien B4 hemotaksis vazifasini bajardi. Xo'p, bundan tashqari endotoksin ta'sirida endotoksin natijasida ajralishi mumkin N-farnil metionin. To'g'rimi? Bu N-farnil metionin, demak, bakteriyani o'zidan ham ajralishi mumkin, ajraladi. Buni vazifasi mana shu N-farnil metioninni organizmni immun hujayralari ham tanib olib bu sohaga kelishi mumkin. Demak, leukotrienlar ta'sirida o'tkazuvchanlik oshishi natijasi suyuqliklar bilan kelishi ham mumkin, hamda N-farnil metioninni tanib olib shi natijasi ham kelishi mumkin. Endi mana shu yerda kechuvchi jarayonlar turli fazalarda kechadi. Keling, bu fazalar qanday fazalar ekanligini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi zichlashish fazasi. 1-2 kun davom etadi. Ya'ni bakteriya tushgandan so'ng 1-2 kun davomida, demak, birinchi faza zichlashish fazasi yuzaga keladi. Bu fazada nima bo'ladi? Ko'proq miqdorda suyuqlik o'tishi natijasida buni membranalarini turli zararlanish natijasida bujmayib, zichlashib qoladi alveolalar. Ikkinchi fazasi bizda qizil jigarlanish bosqichi. Qizil jigarlanish bosqichi 3-4 kun davom etadi. Bu qizil jigarlanish bosqichi, demak, bu yerdan o'tayotgan suyuqliklar bilan birgalikda eritrotsitlarni, qon hujayralarini o'tishi hisobiga bo'ladi. Uchinchi bosqich kulrang jigarlanish bosqichi. Bu 4-7 kun davomida bo'ladi. Bu yerda eritrotsitlar parchalanishi natijasida, demak, kulrang jigarlanish deb ataymiz. Oxirgi bosqich, demak, tiklanish bosqichi. Bu tiklanish bosqichi bizda kechishi mumkin. O'sha 7 kundan so'ng 8 kun va undan keyingi muddatda, demak, alveollar o'z faoliyatini tiklab boshlaydi. Xo'p, endi tiklanish bosqichidan so'ng tiklanish bosqichigacha, demak, ko'rdik qanday jarayonlar kechishini. Endi mana shu jarayonda
biz turli belgilerini bemorda ko'rishimiz mumkin. Turli belgiler odamda demek paydo bo'ladi. Bu belgiler qanday belgiler? Hop. Birinchisi bizde nafas olishni tezlashuvi ortishiga ko'rishimiz mumkin. Nima uchun nafas olishdan boshladik? Nima uchun nafas olish tezlashyapti? Nafas olish tezlashishiga sabab, demak, zararlandı. Ma'lum bir alveollar o'pkadagi ma'lum bir hudud zararlandı. Zararlanish hisobiga bizda kompensator mexanizm amalga oshadi. Ya'ni sog' joydagi alveollar kuchliroq, tezroq ishlaydi. Ya'ni nafas olishni tezlashuvi mana shu jarayonga qaratilgan. Zararlanganligini o'rnini to'ldirish uchun, demak, nafas olishni ortishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, yurak urish soni ham ortyapti. Yurak urish soni nimaga ortyapti? Qancha kompensator mexanizm yaxshi ishlamasin, baribir bu yerdagi o'zini normal holatdagi kislorodni yetkazib bera olmaydi. O'shaning hisobiga kam kislorodni to'qimalarga, hujayralarga, organlarga yaxshiroq, tezroq yetkazib berish uchun yurakni ham urishlar sonini oshishini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bizda keyingi belgi temperaturani ko'tarilishi. Aytdik, temperaturani ko'tarilishi bizdagi interleukin 1, tumor nekrotik alfalar ta'sirida borib, o'sha gipotalamusdagi isitma markaziga o'zini ta'sirini ko'rsatish hisobiga. Sabab, demak, yuqori harorat ta'sirida bakteriyani o'ldirishga qaratilgan. Keyingisi bizda yo'tal bo'lishi mumkin. Yo'tal nimaga qaratilganda? Bu yerda yo'talning mexanizmini ko'rib chiqdik, yo'tal refleksini, ya'ni kirib qolgan, demak, diplokokklarni, bundan tashqari hamda hosil bo'layotgan turli balg'amlarni chiqarib tashlashga qaratilgan. Xo'p, keyingisi charchoq ham bo'ladi. Charchoq endi shuncha jarayonda bo'lgandan so'ng organizmda charchash ham kuzatilishi mumkin. Xo'p, endi biz diagnoz qo'yishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Diagnoz qanday qo'yiladi? Diagnoz qo'yishimiz uchun obyektiv ko'rik o'tkaziladi. Umumiy palpatsiya, perkussiya, auskultatsiya. Bunga to'xtalamiz. Endi eng asosiysi rentgenga qaratamiz. Rentgenni aytamiz. 6 nima edi? Standart. Oltin standart. Xo'p, nima uchun oltin standart? Ya'ni biz pnevmoniyaga tashxis qo'yishimiz uchun faqatgina, demak, asosiy diagnozda rentgen ahamiyatga ega bo'lganligi uchun oltin standart deb ataymiz. Xo'p, keling bu yerda rentgenda qanday o'zgarishlar bo'lishini qisqacha ko'rib chiqaylik. Bu yerda rentgenoskopiyani ko'rishimiz mumkin. O'zi rentgenoskopiya bor. Qayergaze? Xo'p, rentgenoskopiya bor. Rentgenoskopiya hamda rentgenografiya bor. Xo'p, rentgenoskopiya nima? Rentgenografiya nima? Rentgenoskopiya biz rentgen apparatida o'pkadagi holatni, nafas olishni, chiqarishni, turli o'zgarishlarni kuzatib turishimiz mumkin. Mana shu jarayon rentgenoskopiya hisoblanadi. A rentgenografiya esa o'pkaning ma'lum bir tasvirini qog'ozga chiqarilgan holati. Ya'ni skopiyani agar biz grafiya ko'rinishiga o'tkazmoqchi bo'lsak, uni qog'ozga chiqaramiz. Qog'ozga chiqarilgan rentgen tasviri bizda rentgenografiya deb ataladi. Xo'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin rentgenoskopiya. Rentgenoskopiyada o'zi pnevmoniyalar bo'lishi mumkin, 3 xil asosan ko'rinishda ko'rinadi. Birinchisi bo'lakli pnevmoniya bo'lishi mumkin. Bo'lakli, ya'ni o'pkaning ma'lum bir bo'lagida o'zgarish yuzaga keladi. Keyingisi interstitsial. Interstitsial bu, demak, hujayralar aro, to'qimalar aro o'pkani turli sohalarida o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Xo'p, keyingisi bizda bronxopnevmoniya. Bronxopnevmoniya o'pkalarda o'zgarish bo'lishi mumkin. Bundan tashqari o'zgarish, demak, bronxlarga ham o'tishi mumkin. Biz bronxoskopiyada pozitiv tasvir ko'rinadi. Demak, bo'laklida yoki interstitsial bronxopnevmoniyalarda o'tayotgan nur, ya'ni bu sohada o'tmaydi, ya'ni nur o'tishi kuzatilmaydi, nur qaytadi. Nimani hisobiga? O'pkalarda turli sohalardagi suyuqlik hisobiga. O'shani hisobiga qorayishni ko'rishimiz mumkin bronxoskopiyada. Agar biz mana shu tasvirni grafiyaga o'zgartirsak, ya'ni rentgen qog'oziga chiqarib ko'radigan bo'lsak, bu yerda endi negativ tasvir paydo bo'ladi. Negativ tasvirda nima deymiz? Qora joyga qarab
oqarish deymiz. Oq joyga qarab qorayish simptomi sindrom deymiz. Qorayish. Ya'ni pozitivda bronkoskopiyada, ya'ni apparatni o'zida qorayishni qorayish deymiz. Agrafiyaga o'tganda qorayishni oqarish, oqarishni qorayish deymiz. Buni rentgen darslarida, demak, batafsilroq o'rganib olishlaringiz mumkin. Xo'p, endi biz qaytamiz. Bundan tashqari balg'amda ham turli o'zgarishlarga yuzaga kelishi mumkin. Balg'amda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Bu pnevmoniya natijasida hosil bo'layotgan balg'am asosan zangsimon tusda bo'lishi mumkin. Bundan tashqari balg'amda ham turli ko'rinishlari bor. Turli bakteriyalar tomonidan, turli patogenlar tomonidan zararlanish natijasida turli balg'amlar bo'lishi mumkin. Xo'p. Keling qisqacha ko'ramiz. Yoqimsiz hidli balg'amlar klepsiella natijasi kasallanganda kelib chiqishi mumkin. Yashil tusli balg'am pseudomonas natijasi kelib chiqishi mumkin hamda jelesimon balg'am turli anaerobiklar ta'sirida kelib chiqishi mumkin. Biz ko'rgan, demak, mana shu o'zgarishlar, turli o'zgarishlar barchasi bizdagi pnevmoniyani tipik turida bo'ladi. Tipik turida, ya'ni oddiy pnevmoniyada. Atipik pnevmoniya ham mavjud. Atipik pnevmoniya natijasida turli sohalarda, misol uchun teri sohalarida ham turli infeksion jarayonlar bilan kechadi. Uni tegishli mavzularda batafsil o'rganib chiqishimiz mumkin. Xo'p, obyektiv ko'rik natijasida biz nimalarni ko'rishimiz mumkin? Umumiy ko'rikda biz bemorda nafas olishni tezlashganligini ko'rishimiz mumkin. Nafasni kuchayishini. Bundan tashqari yurak urishlar sonini ham oshayotganligini ko'rishimiz mumkin. Turli hansirashlarni ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, xo'p, yana qanday o'zgarishlar bo'ladi? Nafaslar oshayapti, yurak urish soni oshayapti, ko'krak qafasida, ko'krakda demak, kengayishni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qo'shimcha nafas mushaklari ishtiroki. Qo'shimcha, demak, mushaklar ishtiroki bo'layapti bu yerda. Xo'p, endi palpatsiya qilib ko'rganimizda, bemor palpatsiyasi, ya'ni o'pkalarni palpatsiya qilib ko'rganimizda, bunda rezistentlik oshganligini ko'ramiz. Rezistentlik oshyapti. Demak, rezistentlik nimani hisobiga oshyapti? O'pkalarda yig'ilgan suv hisobiga, demak, rezistentlikni oshganligini ko'rishimiz mumkin. Perkussiyada biz endi perkussiyada qanday o'zgarish ko'ramiz? To'mtoqmidi? To'mtoq tovush eshitishimiz mumkin. Xo'p, to'mtoq tovush, ya'ni normal perkutor tovush eshitilmaydi bunda. Perkussiya natijasida, demak, urib ko'rganimizda to'mtoq tovush eshitiladi. Auskultatsiyada qanday o'zgarish ko'rishimiz mumkin? Bu auskultatsiyada biz, demak, eshitib ko'radigan bo'lsak, nam xirillashlar eshitilishi mumkin yoki krepitatsiya tovushini eshitishimiz mumkin. Yoki bronxial tovush ham eshitilishi mumkin. Demak, qisqacha mana shunday o'zgarishlar yuzaga kelar ekan. Endi bundan tashqari bizda kasalxona ichi turi bor hamda kasalxonadan tashqari turi bor. Kasalxona ichi turi birmuncha og'irroq kechadi, turli chunki bu yerdagi bakteriya kuchli antibiotiklarga, turli antibiotiklarga kuchli rezistentlik namoyon qilib olgan bo'ladi. Endi kasalxonadan tashqari turi bo'ladigan bo'lsa, birmuncha yengilroq kechadi. Xo'p, demak, biz siz bilan pnevmoniyani o'rganib chiqdik. Endigi navbatda sinusit haqida gaplashamiz. Endigi navbatda gaplashadiganimiz sizlar bilan sinusit haqida bo'ladi. Sinusit nima edi? Sinusit bu sinus bo'shliqlarining yallig'lanishi. Xo'p, sinusit rinosinusit bo'lib birgalikda, ya'ni burunni yallig'lanishi bilan birgalikda davom etuvchi, yuzaga keluvchi kasallik hisoblanadi. Keling, o'zi normada sinus bo'shliqlari bilan tanishib chiqaylik. Sinus bo'shliqlari turli suyaklarda, ya'ni kalla qism suyaklarida joylashgan bo'ladi. Bo'shliqlar, bu bo'shliqlarning sinus bo'shliqlarining vazifasi nimadan iborat? Vazifasi bu sinus bo'shliqlariga havo kiradi, havoni ilitib, tozalab, o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Xo'p, bizda sinuslar bor. Birinchi sinus frontal sinus, ya'ni bir juftdan bo'ladi bular. Frontal sinus ko'ryapmiz, bu yerda, demak, ko'k rang bilan tasvirlangan peshona suyagida, ya'ni frontal suyakda joylashgan sinus hisoblanadi. Ikkinchisi etmoidal sinus. Etmoidal sinus, ya'ni ichki qavat, ichki qismda kalla suyagini bu sinusimiz bizda galvirsimon sinus hisoblanadi. Ya'ni galvirsimon suyakdagi sinus. Keyingisi sfenoidal sinus. Sfenoidal sinus bu endi ponasimon suyakdagi sinus
bo'shlig'i, bo'shliqlari hisoblanadi. Keyingisi yashil bilan tasvirlanganimiz bizda maksillyar sinus. Maksillyar sinus ya'ni yuqori jag'da maksillada joylashgan sinus. Buni boshqacha qilib aytishimiz mumkin. Gaymor bo'shlig'i deb. Gaymor bo'shlig'i. Xo'p, bu aytdik, sinuslarni turli yallig'lanish, zararlanish jarayonlari rinosinusit, burunni yallig'lanishdan keyin sodir bo'ladi. Xo'p, bu yerda ularni normal anatomik tuzilishi bilan tanishsak, dastlab bu sinuslarni ochilish yo'llari bor. Ya'ni kallani yon qismdan ko'radigan bo'lsak, sinuslarni ochilish yo'llari bor. Bu sinuslar demak turli burun yo'llariga ochilishi natijasida u yerdagi bo'shliq, turli silliqlar bu yerga tushadi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, burunda chaqanoqlar bor. Bu chaqanoqlar bizdagi burun yo'llarini hosil qiladi. Superior nasal meatus, ya'ni yuqoriga burun yo'li. İkincisi ise middle nasal meatus, o'rta burun yo'li hamda eng pastkisi inferior nasal meatus, pastki burun yo'li. Bu yerda ham pastda nasal lacrimal duct, ya'ni burun ko'z yosh yo'li ham joylashgan. Bu yerda yana ko'rishimiz mumkin, halqum qismida Eustachian tube. Eustachian nayi ochiluvchi, joy joylashgan. Biz gaplashgan edik, otitis mediada o'rta quloq bilan halqumni bog'lab turuvchi nay edi. Xo'p, endi biz bu sinuslarni ochilish yo'llari bilan tanishsak. Ko'ryapmiz? Bu yerda pushti rang bilan etmoidal sinus joylashgan, tasvirlangan. Mana shu etmoidal sinusni ochilish yo'li bizda bo'lishi mumkin. Xo'p, superior nasal meatus, yuqoriga burun yo'li hamda pastki o'rta burun yo'liga, ya'ni ikkitaga. Xo'p, sariq bilan sfenoidal sinusni ochilishini ko'rishimiz mumkin. Sfenoetmoidal bo'shliq orqali ochiladi bu. Xo'p, keyingi sinus bizdagi frontal sinus. Frontal sinus, ya'ni quyidagi sinuslar ochilishi bu ham o'rta burun yo'liga, ya'ni strelkalar orqali tasvirlangan. Yana bitta sinus qoldi, maksillyar sinus. Maksillyar sinus esa, demak, pastdan bu ham o'rta burun yo'liga ochilyapti. Mana shu yerda ahamiyatlisi ko'proq bizda maksillyar sinus. Bu maksillyar sinusni yallig'lanishi ko'proq sodir bo'ladi. Nima uchun deydigan bo'lsak, mana bu yerda bir sinusni chizadigan bo'lsak, demak, sinus bo'ladigan bo'lsa, maksillyar sinus bo'ladigan bo'lsa, buni ochilishi yuqoriga bo'ladi. Ko'ryapmiz, pastdan yuqoriga chiqyapti. Qolgan sinuslar esa teskarisi. Sinus bo'shlig'i tepada, ochilish yo'li esa pastda bo'ladi. Shuni hisobiga bu maksillyar sinusga tushgan ma'lum bir bakteriyalar, patogenlar chiqishi qiyin. Ko'pchilik holatlarda, demak, gaymer bo'shlig'ida, ya'ni maksillyar sinusda yallig'lanish jarayonlari sodir bo'lishi mumkin. Xo'p, yaxshi. Endi mana shu sinusitlar, turli oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin. Bulardan asosiysi orbital sellulit, meningit hamda kavernoz sinus sindromi. Qanday sabab bo'lyapti? Bu bo'shliqlarga turli patogenlar, bakteriyalar kiryapti. Kirish natijasida u yerda, demak, yallig'lanish jarayoni sodir bo'lyapti. Yallig'lanish jarayoni sodir bo'lishida yallig'lanishning asosiy 5 ta belgisi bor edi, o'shandan bitta asosiysi bu shish hosil bo'lishi. Shish hosil bo'lib, sinuslarning ochilish yo'llarini bekitib qo'yapti. Natijada suyuqlik sinus bo'shliqlarida to'planib ko'payib ketadi. Kirgan, demak, suyuqlik tarkibida, ya'ni hosil bo'layotgan suyuqlikda sinus bo'shlig'ida bakteriya bor, patogen turli viruslar mavjud. O yerda esa ko'payib, uni turli qavatlarini, atrofidagi turli tomirlarni ham zararlab qo'yishi mumkin. Mana shunday ketma-ketlikda, demak, rinosinusit davom etar ekan. Xo'p, bu yerdagi orbital sellulit nima edi? Ko'z atrofidagi ko'z mushaklari hamda yog' to'qmasini zararlanishi hisoblanadi. Meningit aytdik, bu yerda ham anchagina gaplashdik. Meningitga sabab, demak, aytdik, venas turli kaverna, ya'ni bu sinuslarning atrofida turli tomirlar bor, vena tomirlari bor. Chiqish yo'li yopilib qolgandan so'ng, chiqish yo'li turli shishlar natijasida yopilib qolgandan so'ng, u bakteriya ko'payib ketadi. Ko'paygan bakteriya qayerdandir chiqishi kerak. Buyurlardan ham chiqadi, lekin kam miqdorda. Bakteriya ko'payib ketishi natijasida bu sinuslar atrofidagi turli vena qon tomirlariga ham o'tib, o'shalar orqali tarqalib ketadi. Meningitni ham kelib chiqsa, mana shu jarayonga asoslangan. Xo'p, keyingisi asosiysi kavernoz sinus sindrom.
Kavernoz sinus sindrom. Bu yerdagi sinus endi boshqa venoz sinuslar haqida gap ketadi. Vena tomirlar quyiladigan sinuslar haqida gap ketadi. Asosiy renosinusitni oqibatlarini gaplashdik. Xo'p, orbital sellyulit, meningit, kavernoz sinus sindrom. Endigi gaplashadiganimiz endi doskani bu qismi. Oxirgi gaplashgan kasalligimizni, ya'ni kavernoz sinus sindromini turli kelib chiqishi hamda belgilariga qaratilgan bo'ladi. E'tibor qilamiz. Bu yerda gaplashgan sinuslarimiz boshqa, endigi gaplashadigan sinuslarimiz boshqa. Bu sinuslar venalarni quyiladigan sinuslar hisoblanadi. Xo'p, bu yerda normal anatomik tuzilishi bilan tanishadigan bo'lsak, venoz turli sinuslar bor, bu yerlarga vena qon tomirlaridan turli qonlar quyiladi. Asosiylari demak superior sagittal sinus, eng kattalardan biri. Inferior sagittal sinus, bu yerda ichki qismda joylashgan. Bu yerda occipital sinuslar bor, bundan tashqari kondalang transvers sinuslar bor. Hamda bizga ahamiyatlisi kavernoz sinus ham joylashgan. Bu kavernoz sinus sfenoparietal hamda superior ophthalmic vein bilan bog'langan hisoblanadi. Biz mana bu sinuslardagi patogen bakteriyalar turli venalarga o'tdi. Venalarga o'tishi natijasida ular bu yerdagi kavernoz sinusga kelib quyilyapti. Kavernoz sinusga kelib quyilyapti. Bu yerda ham ko'payapti. Ko'payishi natijasida kavernoz sinusda turli yallig'lanish jarayonlari ketyapti. Turli yallig'lanish jarayonlari bo'lishi natijasida bu yerda qon bor, qonda turli tromblar ham hosil bo'lib qoladi. Tromblar hosil bo'ladi, shish jarayonlari kechadi. Natijada bu sinusni atrofidagi venalarni bu sinusni atrofida, ya'ni venoz sinusida nervlarni qisilib qolishi mumkin. Qisilib qolishiga sabab bo'ladi. Xo'p, keling endi bu qismga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ya'ni mana shu qismni yuqorisidan qaraydigan bo'lsak, bu yerda kavernoz sinuslar joylashgan. Kavernoz sinus. Kavernoz sinusni atrofida demak nervlar bor. Qaysi nervlar? Okulomotor nerv, traxlear nerv, oftalmik nerv, maksillar nerv hamda abdutsens nervlar ketma-ketlikda joylashgan bo'ladi. Mana shu sinus turli patogen bakteriyalar rivojlanib, ko'payib, tromblar hosil bo'lish natijasida bu yerdagi nervlar siqilib qoladi. Nervlar siqilgandan keyin nima bo'ladi? Nervlarni o'zini innervatsiyasi bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni pasayishiga sabab bo'lib qoladi. Xo'p, keling bu yerdagi qismlar bilan tanishadigan bo'lsak, xo'p, bu yerda sfenoid sinus bor. Endi mana bu sinus bu yerdagi sfenoidal sinusimizga to'g'ri keladi. Yon qismda ko'rdik, yonidagi turli nerv venalariga ham o'tgan edi. Kavernoz sinus, quyidagi sinus, atrofidagi nervlar, turli arteriyalar ham bor bu yerda. Anterior cerebral arteria, internal carotid arteria, yuqori arteriyalari, ichki, bundan tashqari bu yerda ham optik xiyazma joylashgan. Xo'p, yaxshi. Quyidagi nervlar endi qisilib, zararlanib qolish hisobiga innervatsiyasi bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar birmuncha pasayib ketyapti. Endi bularni vazifasi bilan bog'liq funksiyalar ham pasayadi. Qanday belgilar kelib chiqyapti? Ya'ni bu belgilar nima belgilar? Kavernoz sinus sindromini belgilari hisoblanadi. Xo'p, belgilar: oftalmoplegiya, oftalmoplegiya, ya'ni kranial nerv 3-chi, quyidagi hamma nervlarning deyarli zararlanib qisilib qolish hisobiga sodir bo'ladi. Korneal sezuvchanlik pasayib ketadi, ya'ni shoh pardani sezuvchanlik birmuncha pasayib ketadi hamda Gorner sindromiga sabab bo'ladi. Gorner sindromining asosiy 3 triadasi bor. Bu Gorner sindromiga sabab simpatik nervni aktivligi pasayib ketadi. Xo'p, ptozga sabab bo'ladi. Ptoz nima edi? Qovoqni tushib qolishi, qovoq muskullarini tushib qolishi, ya'ni simpatik nerv bilan bog'liq, u ko'tarib turish kerak edi. Tushib qolyapti. Mioz. Xo'p, mioz aslida midriaz bo'lish kerak edi, ya'ni qorachiq, demak, kengayish kerak edi. Xo'p, bu yerda esa mioz bo'lib qolyapti, torayib qolyapti. Hamda angidrozga sabab bo'lib qolyapti. Angidroz nima? Normada bu demak, yuz terlarni namlab turishi kerak edi. Angidroz esa o'sha terlarni qurib qolishi hisoblanadi. Biz sizlar bilan demak gaplashib chiqadigan gaplashganlarimiz meningit, otitis media, pnemoniya, sinusit haqida bo'ldi. Asosiy pnemoniya qo'zg'atuvchisini keltirib chiqaradigan kasalliklari haqida gaplashdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Like, kommentlarni ayamang. Biz bilan qoling.